andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasi po'st patrul xizmati batalyoni ikkinchi otryad bo'linmi komandiri serjant zafarbek sulaymonovning ichki ishlar organlarida xizmat qilayotganiga ham yigirma to'rt yil bo'ldi uning kasbdoshlarini so'zlariga ko'ra zafarbek sulaymonov xizmat faoliyati davomida o'n to'qqiz marotaba rag'batlantirilgan bu kunlarga yetishgacha ancha mashaqqatli kunlar ham bo'ldi yaxshi xursandchilik kunlarimiz ham bo'ldi masalan mashaqqatli kunlarimizni aytsak ikki ming birinchi yil voqealari izbosgan voqealari bo'ldi ikki ming beshinchi yil voqealari albatta qirg'izistondagi botken voqealarida shohimardonda bo'ldik u yellarda oiladan uzoqda bir oy ikki oylab shu joylarda bo'ldik mana prezidentimizni bizga bo'lgan e'tibori nafaqat balki katta katta rahbarlar balki bizga o'xshagan safdor serjantlarga ham bo'lgan e'tiborda mana o'zingiz ko'rib turibsiz davlat mukofotlariga sazovor bo'ldik shurat medali bilan ikki ming o'n to'qqizinchi yil taqdirlanganman prezidentimizni farmoni bilan o'n to'rtinchi yanvarda <laughs> shunday yutuqlarga mukofotlarga sazovor bo'lganimizda albatta hatto nafaqat men hatto ota onam ham bundan xursand bo'lib bosh ko'kka yetdi desam bo'ladi albatta bundan keyingi xizmatlarimizni ham albatta oqlaymiz xudo xohlasa o'zbekistonimizni kelajagi uchun mana yoshlarni <laughs> tarbiyalab voyaga yetkazish uchun ham ancha shogirdlarni o'zimiz qo'ldan kelgancha tarbiyalab boryapmiz dunyoning ayrim davlatlarida turli nizolar <laughs> va notinchliklar <laughs> yuz berayotgan bir paytda vatanimiz tinch osoyishta mamlakatlar qatoridan o'rin olib turgani eng katta saodatdir buning zamirida osoyishtaligimiz posbonlari ichki ishlar organlari xodimlarining ham xizmati katta